30 yil, 30 yosh ko'z ochib yumgandek o'tgan bu davr chin ma'noda yurtimiz uchun oyoqqa turish, ulg'ayish vaqti bo'ldi. Barcha jabhalarda olib borilgan islohotlar tufayli mamlakatimiz tinch, hayotimiz farovondir. Barchamizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 30 yillik bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni yuqori saviyada o'tkazish bo'yicha respublika komissiyasi tashkil etilgan edi. Komissiya tomonidan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik g'oyasini mujassam etgan holda tashkiliy, amaliy, ma'naviy va ma'rifiy tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan edi. Shuningdek, vohamiz Qashqadaryoda ham mustaqillikning 30 yilligi ko'taringi kayfiyatda o'tkazildi. Shu kunlarda barchamiz jonajon vatanimiz mustaqilligining 30 yilligini yuqori kayfiyatda, katta muvaffaqiyatlar, salmoqli qadamlar va o'zimizga mos bo'lgan qadriyatlar qurshovida kutib olmoqdamiz. Dar haqiqat yangi O'zbekiston deya nom olgan qisqa davr ichida xalqimizning asriy orzu va umidlarini ro'yobga chiqarish, hamyurtlarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashi, insonlarning fuqarolik va mulkiy huquqlarini kafolatli himoyalash, so'z erkinligi va davlat boshqaruvida ochiqlik siyosati borasida yangi davr boshlandi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning tashabbuslari va shaxsiy siyosiy irodasi tufayli dastlab Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan yaxshi qo'shnichilik, strategik sherikchilik va o'zaro ishonch ruhidagi aloqalar mustahkamlandi va yangi bosqichga ko'tarildi. Viloyat hokimi Zoir Mirzayev hurlikning mazmun mohiyati, O'zbekistonning mustaqillik tarixi, amalga oshirilgan ishlar ahamiyati haqida gapirib berar ekan, viloyatda erishilgan yutuqlar haqida alohida to'xtaldi. Dunyoning eng nufuzli oliy ta'lim muassasalarining 30tasiga bir varakayiga kirgan Yo'ldashib Shuhrat Shavkat o'g'li 10ta oliy ta'lim muassasiga qabul qilingan O'roqib Asadbek Rashid o'g'lini ajdodlar merosining munosib davomchilari deyishimiz mumkin. To'yga to'yona deyilganidek, bir qator hamshaharlarimiz mustaqilligimizning 30 yillik ko'krak nishoni bilan taqdirlangan edi. Biz esa tadbir jarayonida ular bilan mukofotlanish hissiyotlari haqida o'rtoqlashdik. Mustaqilligimizning 30 yilligi keng tantana bilan nishonlanmoqda. Shu tufayli barcha O'zbekiston xalqiga, fuqarolarga sog'lik, tinchlik tilayman. Mana shu mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. 300 yilliklarini, 600 yilliklarini keng nishonlash hammamizga nasib qilsin. Men butun o'zbek xalqiga tinchlik, xotirjamlik, oilaviy baxt, saodat ishlarga muvaffaqiyat tilayman. Osmonda yonib o'chayotgan va odamlarni hayajonga solayotgan mushaklar, atrofdagi insonlarning yuzidagi quvonch, xotirjamlik ertangi kunga ishonchdan darak beradi. Yangi O'zbekistonning serqiyosh zaminida yana bir kun shunday yakunlandi. Bayramning to'liq jarayonlarini esa NASAF telekanali orqali kuzatishingiz mumkin.